Assalomu alaykum, akalar, ukalar. Mana navbatdagi obyektimiz ham, xudo xohlasa, shiferga tayyor holatiga olib keldik. To'liq ma'lumotni usta akamizdan olasizlar. Kazirolari bilan mana chiroyli holatlarga olib kelishibdi. Assalomu alaykum, Umidjon aka, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Mana chiroyli holatga olib kelibsizlar mana obyektni ham. Xudo xohlasa, mana tunukaga tayyor holatga yetib keldi. Nechiga necha bu joy, obyektlaringiz Bu endi? obyektimiz 11.60 ga eni, uzunligi 20 metr. 20 metr uzunligi. 20 metr bo'lgan. Aha. Turganingizdek, orqa oldi tunukalar qatirildi bo'lgan, firmalar chiqishidan oldin. Ha, orqa oldi tunkalarni qatirilib bo'ldi mana. Usti nima bo'ladi endi bu obyektni? Ustiga, xudo xohlasa, buni shifer qatiramiz. Shifer. Yomg'irdan keyin shiferini qatiramiz. Aha. Mana, hurmatli obunachilar, ko'rishlaringiz mumkin. Bu obyektimiz juda ham chiroyli holatda yopilgan. Mana bu taraf fronton, tunuka qatirib berdik. Tepasiga shiferlar qatiriladi, mana reykalari ham qatirilib, hozir sizlarga tepadan ko'rinish holatini olib beramiz. Narx navosiga keladigan bo'lsak, bu obyektimizni qanday obyekt bo'lsa ham 170 ming so'mdan 300 ming so'mga kvadrati kelib chiqaveradi. Joyingizga qarab chiqarib beraveramiz. Mana oldi bu kaziro ko'rinishlari. Hozir sizlarga ichki ko'rinishini ham olib beraman. Mana firmalarimiz, ko'rishlaringiz mumkin. Firmalarimiz orasi 1.20 dan qo'yilgan. Mana xorini ko'rishlaringiz mumkin. Xorini ham ichki ko'rinishga ichki xori qilib tashlaganmiz. Bu xorimiz uzunligi mana 10 metr, mana shu oralig'imiz. Mana firmalarimiz 1.20 dan qo'yilgan. Hozir sizlarga tepadan ko'rinish holatini olib beraman. Mana akalar, tepadan ko'rinish holatini. Mana reykalarimiz ham temirdan bo'lgan. Unga mana shifer qotiramiz саморез bilan. Hozir cho'qqidan ko'rinish holatini olib beraman. Kimda shunaqangi xizmatlar bo'lsa, ekrandagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Mana cho'qqisidan ko'rinish holati. Bu firmalarimizni sentri 3,5 metr bo'lgan. Uy taraf uzunligi uchun 4,5 shiferga moslangan. Ko'cha taraf 4 shiferga moslangan. Mana kazirolarimizni ko'ringlar, qanaqangi chiroyli chiqqan. Xizmatlar bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqishlaringiz mumkin.